hammaga assalomu alaykum baxtiyor muradov nima yutgandi deganlar uchun bitta video qilib qo'ymoqchi bo'ldim nisan ateni priborkas haqida gap ketgandi qanaqa bo'lardi priborkasida taxometr воздух datchigi bor spidometri bor temperatura endi hamma narsa bor xullas priborкаlar nima kerak bo'lsa shuni chiqarib olsa bo'ladigan holat xullas turbinani qancha duet qilayotgani o'zbekchasini bilmayman hammasini bilish uchun o'sha monitorga chiqarib turadi shu narsani men yaxshi ko'rganligim uchun obunachilarimga sovg'a qilishni niyat qildim mana obunachimiz baxtiyor muradov yutib oldi u odamga kecha chiqarib yubordim qabul qildi videosini yubordi imkon bo'lsa videosini ham tashlab ko'rsataman sizlarga mana hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib nimalarni tanlasa bo'ladi o'ziz xohlagan narsangizni tanlaysiz juda judayam funksiyasi ko'p yoqqan narsani tanlab qo'yishingiz mumkin men sizlarga mana ko'rsataman qanaqa qilib tersa bo'ladi endi bir qator sizlarga tushuncha bo'lish uchun a bu kerakemas narsa ekan mana ko'ramiz hozir bittasini tanlab Napreceğinleri yaptı. Barot ve gitiler yaptı. Skoruz cipres mi oldu Skoruz. ko'rinishda bo'ladi xohlaganingizda qilib qilib olsangiz bo'ladida xullas qarab tursangiz hozir yana bir ikkita narsa qo'shamiz qo'shamizн оборот двигатель оборотini tanladik xo'sh hozir скорость ana скорость ham tanladik ming kilometr o'ziz xohlagandaa qilib olasiz mana bitta yana priborimiz tayyor bo'ldi mana shunaqa qilib xohlaganingizdek qilib tanlab olasiz